Ey, cho'qalaqa archinglar, mana haligi so'z bor, po'cha qishib ketmasin. Qobiljon, pichagingni bundaqchi. Aytdim nimaga Mag'firat seni tanlagan. Ey, chayapsizmi, chay? To'ralgan so'z jema, o'g'lim, qo'y managa. Ha baba, yomon bo'ladimi? Yomon bo'lmaydi, so'z yetmay qoladi. Tur mana, qanaqa o'ynab turinglar. Haydab yedan cho'lag'im. Ey, ey, juqaroq, qiz, juqaroq, mana qog'oz ta'mini bilsa bo'ldi, yetmay qoladi hozir. Hammaga men senga qilib turib. Ilhom akalar, stolga bitta ariq bering. Bittaroq Ilhom akaga o'tir, o'tir, o'tir. Bor, Ilhom akang o'zi kelsin seni. Ilingan odam so'rab kelsa berib beraverma. Jo'n qara. Qara. Butun tarix jiver, mana buni kesilganicha, mana tanliga yaxshi ko'rinayotganicha jema, tur haydab yedan chiq. Skladda o'zingdan boshqa hech kimni kirgizma, tushundingmi? O'zingdan boshqa. Xo'p. Nodirjon, bilasan-ku o'zing buni. Ana Sherali akam to'ydagidek chiroyli qilib o'tkazib berish to'yni. E, mana jegan joylaringda tanliga qolib ketmasin, tushundingmi? Kim buni oshni usti hali ochilmagan, qayta ochyapti. E, xudolarga beringlar birinchi oshni. Buni napkanim odam boshqa bittadan ko'taravermay, hani bo'lib ichinglar. Yetmay qoladi buni. Aka, yetkazib kam-kamdan go'shtlarni solaver. Ey, ey. Mana shamman to'yib beravermang. 4-5 martalab damlar ustiga yetmay qoladi hozir. O'tdan damlab bermayman. U skladga kirsam, skladga aralashdingiz. Bayga kelsam, bayga aralashyapsiz. Iya, qo'ysangizchi. Mana sen qayerda bo'lsa sheydi ekansan. O'zing tinmaydi, ko'ting tinmay bu yey. Meni o'limni uryapsiz. Bilib turib uryapman. Baba, menga ham osh bering. Yana kelavringlar. O'zing voy 106 kadrg'ini jeb olgansan. E, buni talinga adashtirib bermanglar man. Mahallaniki hamma yozilgan. E, Ilhom, man zormandan ichib nima qilasan? E, o'zingni ham, oilangni ham xor qil. Men seni o'ylab gapiryapman, bola. Men o'zim pulimga oldim buni. E, bizga ham qo'y qani. Qani, qanday bo'ldi u tuz? Yo, zo'r, zo'r, zo'r. Yaxshimikan bunisi? Mana benzin akib qo'yasan buni. Tushundingmi, движок ka? Kechga suv o'chib qo'yamansan. Hali jonizga tegmani shuncha ovoragarchilik. Biz ham odamlarga o'xshab restoran, to'yxonada qilaylik to'yimizni. Onasi yebsa, pulni qayerdan topaman men senga? Uni ikkita mol sotib qilyapman ham. E, uyingizda qilgandan arzon tushadi. Mana Chiroqchida O'ymovutda. Safron degan to'yxona ochilgan. Barcha dahshat. Ichlari ham chiroyli. Katta LED ekrani bor. E, xizmatlari ham professional, dada. Videoga ham chiroyli chiqadi-da. Mayli bolam. Men ko'rmagan kunlar sizlar ko'ringlar. Pulni ber. Qandir shurqa ham aytaman, mayda chuyda abrchiqlarni olib borib yurman. Tushundingmi? Katta kattasi borsin, tez. Haliz ko'payib ketadi yoqayam. E, qaytib kelib yurmagin, tushundingmi? O, kelin qayerga ketyapti? Ya, indamang dada, ketsa ketaversa, ajrashaman, yashamayman bu bilan. E, nimaga ajrashasan? Senlab gaplashyapti men bilan. E, hozirdan senlab gapiryapman. Ha-da. Ya dadasi, sen nima aralashyapsan o'g'lingni ishiga? Bor ishingni qil. Man ayan ko'ryapsan-ku. Men chidab yashab kelyapman ancha yildan beri. Meni o'ylamasang ham ketgan расход ni o'yla, bolajonim.